Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sirojiddin o'z kanali obunachilari, musofir yurtda akalar, ukalar, kuzatayotganlar, hammalaringiz yaxshimisizlar? Sog'lik, salomatlik yaxshimi? Anchadan beri video chiqarganimiz yo'q, to'g'risi umuman vaqt bo'lmayapti. Obyektlar juda ko'p, Xudoga shukr. Hech video qilishga vaqtim yo'q. Men endi birin-ketin bir 3-4 ta ishda video qilamiz. Xudo xolasa chiroyli qilib. Keyin kanalda rivojlanish uchun bitta podpiska bosib qo'ysalaringiz, qo'ng'iroqcha tugmasini, chunki video ko'ryapman. Juda ko'p video podpiska qilinmasdan ko'rilyapti. Shu bitta podpiskani bosib qo'yib, bir kanal rivojlanishiga bir yordam qilsangiz, katta rahmat oldindan hammalaringizga. Men bu obyektimizni endi tanishtirishni boshlaymiz. Endi bu yer hozir Xudo xolasa erta obyektlargacha tugab qolishga bu obyektimiz. Bu yer mana shunaqa seri, och seri, to'q seri qora rangdan foydalandik bu yerga. Plastrlarga ham qoradan. Juda ajoyib, juda chiroyli rang. Umuman qaraganda odamni misol uchun yoqtirmay qolmaydigan rang emas-da. Ochiqligi ham, bunisi ham bor. Juda приятный chiqqan uyimiz. Bu yer manzil Go'zalkentda, Samarqand viloyat Go'zalkentda qilingan ishimiz bu. Shu mana shu yerda maktabning oldida. Bu yer ofis aylanasiga hovlilar bilan, vremenkalar oldilari bilan qilindi bu yer. 300 kvadrat avyonimiz bor. Sokullar ham shundan bo'lgan. Mana Gefi kamindan sokullar ham. Mana shu yaqin mana shu 1,5 yil ichida sokulga Gefi kamin qilish to'g'risi juda ko'pga ma'qul kelyapti. Sovuqni ham ko'rdi, issiqni ham ko'rdi. Hech qanaqa qo'parib tushib qolish va boshqa narsa bo'lgani yo'q. Endi tagidan to'g'risi zaxlasa, zaxda to'g'risi kafil ham turmaydi, hech narsa turmaydi. Bu yerda men orqasini mana shunaqa mix variantda qildik. Mana shunday seri qora, och seri, to'q seri qorada. Mana bu yerlar sokullar mramor qilindi. Mana polностью olgan. Atkozlarimizning chetlariga mana shunday qoradan chiqdik, mana shunday qilib. Endi hali bu yer laklangani yo'q, yana bir laklanadi ustidan. O'sha bitgandan keyin Xudo xolasa ertaga juda ajoyib, juda chiroyli bo'ladi. Yaltillashlari ham chotga yaltillaydi. Bu Gefi kaminni o'zi mana bu tosh yaltillamaydi, lekin yana ham aytib o'tay, bu yerda faqat shoflari chotga yaltillab turadi. Bu chunki tosh, chech tosh bo'lgandan keyin ustiga o'zi tosh lak uriladi, u o'ziga yutib yetakcha qiladi. Shu bilan rangi uchmasligiga, keyin nimaga yana, misol changma, loyma bo'lgandan keyin bemalol yuvib olishlarga u lak yordam beradi. Garantiya hech qanaqa rangi o'zgarib qolib boshqa narsa bo'lmaydi. Bemalol kartida yuvib olasizlar. Ichkariga kiraylik, bu yerda mana juda shovqin bo'lyapti. Bu kichik tiymasmikan? Ichkarilarni ko'radigan bo'lsak, ichkarilar bu yerda oq mramor fasonda bo'ldi. Polностью oq mramor fason, atkozlar cheti qora mramor fason. Hozir darvozalarni yopib qo'yaylik. Qaraganda bu yer ham juda приятный. Juda приятный. Bu yerdagi shoflarga ham e'tibor qilingizlar. Umuman g'ishchaga e'tibor qilingizlar-da. Standart, hammasi standart. Bu stanokda kesib beramiz. Stanokda kesilgandan keyin mana shunday zavodskoy chiqadi. Zavodskoy. Mana shoflarni ham bir xil qo'ygan, ustobolar ham vaqti chotki zakonniy qilib beryapti. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu tomondan shu tepadan aylanasiga mana shunday qora plastrda, qora mramorda yurgizganmiz. Sokullar ham qora mramor fasonda, versachilarimiz ham, versachilarim o'zimiz sexdan chiqadi, hammasi. Endi buni ustiga bitta mramor toshdan yurgizib chiqamiz, yana ham ajoyib, yana ham chiroyli bo'ladi. Bemalol karchida yuvsalaringiz ham bo'ladi, shlankada hamma narsa suvdan qo'rqmaydi, umuman issiqdan ham qo'rqmaydi. Qancha issiq bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham hech qanaqa rangi o'zgarib va boshqa narsa bo'lib qolmaydi. Bu 100% garantiya. Bu yerda mana oldilari ham mana shunday polностью mramor fason, burchaklar atkozlarga qora mramorda. Mana bu yonboshlar ham mana shunday seriya qilingan, juda chiroyli chiqdi. To'g'risi o'zimga juda yoqdi. Juda yoqdi. Ustalar ham umuman dahshat qilib kelgan. Shoflari ham bir xil standart, mana bir xil standart. Hech kim buni bitta yopishtirilganini o'ylamaydi. Qandaydir 1.60 va razmerda shunday qo'yilganga o'xshab ko'ringan. Shoflari ham zavodskiy, вообще zo'r, udar. Gapsiz bo'lishi mumkin emas. Mana bu yerda vremenka oldilari bilan shu burchakgacha qavli polностью mana shundan bo'ldi. Mana sokullarimiz ham. Lesensani ham chetini ko'rsatib, lesensani chetlari ham mana. Lesensani bokovoylariga ham mana shunday versachi bo'yib turib, mana shunday chiqarilyapti. Kafilni o'rniga polностью sokul hammasi Gefi kamin bo'lyapti. Vremenka oldilari ham. Hovliga qaraganda bir bejirimgina, chiroyligina, odamni bo'xmaydigan, ixchamgina deganday, mana shu chiroyli rang qildik.
miramir fason bu yer. Endi hali qurish kerak, yaxshi bu laklanib, toza qurigandan keyin juda ajoyib, ya'ni ham chiroyli bo'ladi. Shoflariga bunaqa seri rangda berganmiz, sal temnroq serida. Чтобы mana bu oqni ajratish uchun. Endi bu yerga tak narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari 60 ming so'm 1 kvadrati buni. 1 kvadrat 60 ming so'm, uni ichiga laka bilan kles qo'shib beriladi. Samarqand bo'yicha dastavkasi ham ichida. Kvadrati 60 ming so'mdan. Versace'larda metri 20 ming so'mdan. Versace'lar metrga yuradi, metraj metri 20 ming so'm. Sokunli variant ham 60 ming so'mdan. Bu yerda ofshi hamma joy 60 minglik variant bo'lgan. Endi yana g'ishcha fasonlarimizdan bor. Shu bizlar kuzatib ko'rayotganlar bo'lsa, podpiska bosib kuzatib boringlar, hamma qilinayotgan ishlarni mana shu kanalda ko'rishlaringiz mumkin. Samarqand bo'yicha не только gipkikami ham bu boshqa sohalar bo'yicha ham reklama chiqaryapmiz. Umuman ko'proq mana stroyka bo'yicha, akvami nima uni biladigan bo'lsa, agar reklamaga qo'ymoqchi bo'lgan bo'lsangiz, biron narsalaringiz umuman aloqa chiqishlaringiz mumkin. Reklama qilib beramiz, chiroyli qilib. Qo'ldan kelgancha. Yana nima demoqchiman bu yerda? Tak. Pina blok, gipki kamin, termopanel, tomlarning ustiga pina quyishlar kerak bo'ladigan bo'lsa, shunaqa xizmatlar hammasidan bor. Aloqa chiqaversa pastdagi nomerlarga. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Katta rahmat.